بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aziz birodarlar, sizlar bilan biz Tavba surasidan qilayotgan darslarimizni davom ettiramiz. O'tgan darslarimizda Alloh subhanahu va taolo mu'minlarni ichida iymonini zohir qilib, lekin qalbida kufrini yashirib, musulmonlarni va Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni aldashlikka harakat qilayotgan bu munofiq toifalarni kirdikorlarini fosh qiluvchi oyatlarini o'rganib o'tdik va ularni sifatlaridandirki, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni sadaqani taqsim qilishlikda ayiblashlik. Agar ularga beriladigan bo'lsa rozi bo'lib, agar ularga berilmaydigan bo'lsa g'azab qilurlar degan oyatlarini o'rganib o'tdik. Va shu oyatidan keyin Alloh subhanahu va taolo Rasululloh sallallohu alayhi va sallam va u zotga iymon keltirgan mu'minlarga sadaqa, ya'ni boylarni mulkidan chiqariladigan zakotga haqli bo'lgan toifalarni o'zi Alloh subhanahu va taolo belgilab berib marhamat qilgan oyatga to'xtab kelgan edik. Alloh subhanahu va taolo marhamat qilib aytadiki, innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal 'amilin 'alayha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqab wal gharimin wa fi sabilillah wa ibnis sabil faridatan min Allah wallahu 'alimun hakim. Alloh subhanahu va taolo bu oyatida bizga shu sadaqatni kimga berilishlik kerakligini bayon qilib, innama sadaqatu lil fuqara, albatta boylar tarafidan chiqariladigan zakot sadaqasi birinchi bo'lib faqirlar uchun va ikkinchi miskinlar uchun va uchinchi amilina alayha, shu zakotni tarqatishlikda xizmat qiladigan ishchiga, wal muallafati qulubuhum, va qalblarini ulfat qilishlik uchun g'ayri dinlarga ham bersa bo'ladi deb marhamat qilyapti Alloh subhanahu va taolo. Va fir riqobi, ya'ni qul ozod qilishlik uchun, val g'orimin, qarzdorlarini qarzini uzib qo'yishlik uchun, va fi sabilillah, Alloh yo'lida jihad qiluvchi mujohidga, va ibnis sabil, va musofirga bersa bo'ladi deb turib Alloh subhanahu va taolo bayon qilyapti. Faridatan min Alloh, mana bu Alloh subhanahu va taolo belgilab qo'ygan zakotni berishlik joiz bo'lgan toifalarni Robbul alamin o'zi taqdir qilib o'lchab qo'ygan holatida bayon qilyapti. Wallohu alimul hakim, Alloh subhanahu va taolo alim bo'lgan, hakim bo'lgan ulug' zotdir. Endi bu oyatni fuqaro val masakin, faqirlar va miskinlarga deb aytishligi, Robbul alamin bu yerda faqirni avvalgi darajaga qo'yishligi, bu islomiy mujtamoada faqirlar bo'lmasligi va faqirlar bo'lib qolsa ham ularga boylar tarafidan chiqariladigan moldan eng haqliroq bo'ladigan toifasi bu faqirlar va miskinlar ekanligini bayon qilishlik maqsadida birinchi o'rinda olib kelyapti. Bu faqir bilan miskinni o'rtasidagi farqqa to'xtaladigan bo'lsak, faqir jumhur ulamo marhamat qilib aytgan ekanki, bu faqir deb buni Ibn Abbos va Mujohid va Hasan Basri va Ibn Zayd va Ibn Jarir rahimahumullohlar shuni ixtiyor qilgan qavl ekan. Faqir deb u odamlardan biror bir narsa so'ramasdan, ya'ni iffat sohibi bo'lgan insonni faqir deb ataladi ekan. Va miskin deb
u endi odamlardan puli yo'qligini oshkor qilib odamlardan so'rab yuradigan insonni miskin deb atashgan ekan. Shu o'rtasidagi farq. Mana bu 8 toifaga Alloh subhanahu va taoloni belgilab qo'ygan oyati bilan zakot chiqariladi. Endi ulamolar agar zakot chiqarilayotganda mana bu 8 toifaga hammasiga berishlik shartmi yoki mana bu 8 toifadan bir toifasini eng muhtojrog'ini tanlab turib mana bu zakotni shu bir toifasiga bersa bo'ladimi desa ulamolar ixtilof degan ekan eng sahih qavl bu 8 toifadan eng muhtojini qarab turib shu 8 osidan bir toifasiga zakotni bersa bo'ladi hammasiga berib chiqishlik shart emas degan ekan chunki Alloh subhanahu va taolo bu oyatida zakotni shu toifalarning hammasi olsin degan ma'noda emas balki zakotni haqdorlari shular deb turib bayon qilishlik ma'nosida nozil qilgan oyat deb mufassir ulamolar tafsir bergan ekan. Endi bu zakot oyatidan keyin Alloh subhanahu va taolo yana shu munofiq toifalarni kirdikorlarini fosh qiluvchi oyatlarni bayon qilib marhamat qilyaptiki وَمِنْهُمُ الَّذِينَ يُؤْذُونَ النَّبِيَّ وَيَقُولُونَ هُوَ أُذُنٌ قُلْ أُذُنٌ خَيْرٌ لَّكُمْ يُؤْمِنُ بِاللَّهِ وَيُؤْمِنُ لِلْمُؤْمِنِينَ رَحْمَةً لِّلَّذِينَ آمَنُوا مِنكُمْ وَالَّذِينَ يُؤْذُونَ رَسُولَ اللَّهِ لَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ الله سبحانه وتعالى شو منافق بولغان طائفالارنى يانا ular haqidagi bayon qilib aytyaptiki munofiq bo'lgan insonlarni ichida payg'ambarga ozor beradiganlari bor. Payg'ambar sollallohu alayhi va sallamni tillari bilan, qalblaridagi yashirib qo'ygan kufrlari bilan, shu qalblaridagi yashirib qo'ygan kufr e'tiqodi ularni har xil ishlarga yo'llashligi sababidan Rasululloh sollallohu alayhi va sallamga ulardan ozor beradiganlari bor. Ba'zilari tili bilan, ba'zilari amali bilan ozor beradiganlari bor. Bu oyatda va yaquluna huwa uzun. Ularning eng asosiy sifatlaridan biri Rasululloh sollallohu alayhi va sallamni masxara qilishlik. Rasululloh sollallohu alayhi va sallamni orqasidan har xil gaplarni tarqatib har xil laqablar qo'yishlikni Alloh subhanahu va taolo bayon qilyapti. Va yaquluna huwa uzun. Ular Rasululloh sollallohu alayhi va sallamni quloq deb laqab qo'yishib olgan edi. Chunki Rasululloh sollallohu alayhi va sallamni go'zal axloqi, Rasululloh sollallohu alayhi va sallamdagi har bir insonga quloq solib, uni dardini eshitib va uni dardi bilan birga bo'lib Rasululloh sollallohu alayhi va sallam unga ishonib, unga yordam berishlikka haris bo'lganligi uchun bundan ham munofiqlar ayib topib Rasululloh sollallohu alayhi va sallamni masxara qilib quloq deb laqab qo'yishib olgan edi. Alloh subhanahu va taolo o'zini rasuliga buyurib aytayaptiki, "Qul, ayting ya Muhammad alayhisalom, uzunu khayrin lakum." Endi u sizga yaxshilik narsalarga quloqdir. Allohga iymon keltiradir, mu'minlarga ishonadi u. Sizlardan iymon keltirgan insonlarga ishonib, mana bu Alloh subhanahu va taolo tarafidan kelgan bu xabarlarga iymon keltirib, mu'minlarga ishonib, mana bu sizlarga quloq solishligi u ham bo'lsa Alloh subhanahu va taolo tarafidan rahmat holatidadir. Payg'ambar sollallohu alayhi va sallam shunday ulug' xulqni ustida ediki, qaysiki inson kelib Rasululloh sollallohu alayhi va sallamga dardini aytadigan bo'lsa eshitar edi. Rasululloh sollallohu alayhi va sallamni huzuriga kelib biror bir mushkiloti haqida xabar bersa, Rasululloh sollallohu alayhi va sallam u kishini mushkilotini yechishlikdagi eng birinchi o'rinda turadigan zot Rasululloh sollallohu alayhi va sallam edi.
Hatto o'sha razil bo'lgan, pastkash bo'lgan munofiqlar kelib Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga har xil bahonalari bilan kelib Rasulullohga uzrlarini aytib kelsa, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ulardagi qalbidagi marazlarini bilib turgan holatda ham ularga muhlat berib, o'zini rahmat bo'lgan sifati bilan ularga ishonar edi. Shundan ham bu munofiqlar ayib topib Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni quloq deb laqab qo'yib masxara qilishar edi. Alloh subhanahu va taolo aytayaptiki, "Vallazina yu'zuna Rasulallohi lahum azabun alim." Lekin Alloh subhanahu va taoloni rasuliga ozor berayotgan kishilar uchun alamlantiruvchi azob bor. Hozirgi kunimizda ham bu Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga iymon keltirgan mu'minlarga har xil laqablar qo'yib, har xil iymonni taqozo qilgan sifatlar bilan sifatlangan mu'minlarni shu sifatlari tufayli masxara qilib, ularni ustidan kulib yurgan munofiqlarga ham biz aytamizki, lahum azabun alim. Ular uchun ham alamlantiruvchi azob bordir. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni hozirgi kunda ham masxara qilib, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam olib kelgan dinni masxara qilib, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga ergashgan insonlarni masxara qilayotgan va ularga laqablar qo'yayotgan insonlarga ham alamlantiruvchi azob bordir deb Alloh subhanahu va taolo marhamat qilyapti. Yahlifuna billahi lakum liyurdukum wallohu va rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minin. Ular sizlarni rozi qilish uchun Allohning nomi bilan qasam ichadi. Ya'ni munofiqlarni juda ko'p o'rinda marhamat qilib aytayaptiki, Robbul alamin yahlifuna billah, Allohning nomi bilan ular qasam ichirlar. Qalblaridagi kirdikonlarini yashirib, tillari bilan yolg'on gapirayotganligini rost qilib ko'rsatishligi uchun ulardan eng katta foydalanadigan quroli Alloh nomi bilan qasam ichishlik. Alloh nomidan shunday qasamlar ichib, so'zlarini ishontirishlik uchun ular Allohning nomiga qasam ichadilar deyapti. Nimaga? Sizlarni rozi qilishlik uchun. Endi Allohni va uning rasulini rozi qilmoqlari lekin haqli edi. Ular Alloh va rasulini rozi qilishliklari o'zi haq edi ularning ustida. Lekin ular yolg'on takamirga o'zlarini gaplarini isbot qilishligi uchun Allohning nomiga sizlarni rozi qilishlik uchun qasam ichurlar deb turib bayon qilyapti. Ya'ni Alloh subhanahu va taolo marhamat qilib aytayaptiki, alam ya'lamu annahu man yuhadidillaha va rasulahu fa anna lahu naru jahannam khalidina fiha zalika khizyul azim. Alloh subhanahu va taolo bu munofiqlarni qilayotgan ishlarini Allohga iymon keltirmasdan musulmonlarning ichiga kirib olib, rasuliga aziyat berib, mu'minlarga aziyat berib, Alloh subhanahu va taoloning nomidan qasam ichib o'zlarini gaplarini o'tkazishlik uchun qasam ichayotgan har xil amallarni qilayotgan munofiqlarni bayon qilib aytayaptiki, ular Alloh va rasuliga xilof, ya'ni Alloh va rasuliga xilof chiqib, mana bu Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga Allohga dushmanchilik qilgan kishilarga annalahu naru jahannam, ular uchun jahannam alovi borligini, u jahannam alovi xolidin abadiy ekanligini bilmasmidi ular? Ular rasuli tarafidan Alloh va rasuliga dushmanchilik qilib, Alloh va rasuliga xilof chiqqan insonga alamlantiruvchi azob, unga jahannam azob bor ekanligini ular bilmasmidi?
turib go'yoki robbul alamin ularga inkoriy savol berib aytyaptiki, ular bilmasmidi, ular bilmaydilarmi, ular Alloh va rasuliga xilof chiqishliklari, Alloh va rasuliga dushmanchilik qilishliklari alamlantiruvchi abadiy bo'lgan jahannam azobi borligini ular bilmaydimi deyapti. Zalika xizyul azim. Ana bu yerda alamlantiruvchi azobga duchor bo'lishlik, jahannam alovida abadiy qolishlik endi eng ulug' xorlikdir deb turib, Robbul alamin bularni boradigan o'rinlarini bizga bayon qilyapti. Yahzarul munafiquna an tunazzala alayhim suratun tunabbi'uhum bima fi qulubihim qul istahzi'u inna allaha mukhrijum ma tahzarun. Alloh subhanahu va taolo munofiqlarni, hatto shu Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning davridagi munofiqlar o'zlari bir majlisda rasulini va u zotga ergashgan ashablarni masxara qilib yoki ular haqida yomon gapirgan gaplarini gaplashib o'tirib turib o'zlari aytib qo'yishardiki, bu Muhammadga nozil bo'layotgan kitobda bizni berkitib qo'ygan narsalarimiz ham fosh bo'lib qolmasin-da deb turib ketishardi. Shuni Alloh subhanahu va taolo bayon qilib, munofiqlar ularga ularni qalblaridagi berkitib qo'ygan narsalarni oshkor qilib qo'yadigan sura tushishligidan qo'rqib turishardi. Ular o'zlari berkitib qalbida rasuliga bo'lgan kufrini, Allohga bo'lgan kufrini berkitib turgan narsasini va ular qilayotgan hiylalarni Robbul alamin fosh qilib qo'yishligini bilishib turib qilganligi sababidan bir kun shu bizni kirdikorlarimiz fosh qilib qo'ymasa edi, Muhammadga tushayotgan bu Qur'on deb turib qo'rqishib turishardi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga buyurib aytayaptiki, qul istahzi'u, aytinglar Muhammad alayhissalom, masxara qilinglar. Sizlar har qancha xohlaganingizcha kirdikor qilinglar, xohlaganingizcha hiyla qiling, xohlaganingizcha Allohning diniga har xil makr hiylalarni uyushtiring. Innalloha mukhrijum ma tahzarun. Lekin Alloh subhanahu va taolo sizlar qo'rqib turgan narsani albatta chiqaradi. Albatta yer yuziga u sizlarni fosh qiladi. Mana Robbul alamin ularni mana Tavba surasida ba'zi ulamolar, ba'zi salaf solihlar, ashoblar bu surani Suratul Fodiha, sharmanda qiluvchi sura deb nomlagan. Mana bu munofiqlarni, kirdikorlarni Robbul alamin birma-bir fosh qilib o'tgan oyatlarni biz dars qilib o'rganyapmiz. Ulardagi barcha kirdikorlarni Robbul alamin shu sura bilan, Alloh subhanahu va taolo boshqa suradagi oyatlar bilan fosh qilib tashlamadimi? Ular qo'rqib turgan narsa ro'yobga chiqmadimi? Ularni qattiq harakatlarini inson shu kitobga shunday qarab turib, Qur'onga shunday o'qib turib, Qur'onni tadabbur qilib turib, munofiqlar haqidagi oyatni o'qib turib, hayotga bir nazar soladigan bo'lsa, yer yuzidagi munofiqlarni osongina topib oladigan bir dastur qilib qo'ymadimi? Hozirgi kundagi munofiqlar ham bilib qo'ysinki, Alloh subhanahu va taolo bu musulmon haqiqiy muvahhid bandalarga o'zi yordam beruvchi bo'lgan zot va sizlar qilib turgan bu makr hiylalaringizni bu yer yuzida fosh qilib qo'yadi. Hozirgi kunda ham mana islomiy davlatda Alloh subhanahu va taoloning izni bilan kofir tarafidan har xil josuslar, munofiqlar, islomga qarshi, islomiy davlatga qarshi hiyla nayrang qilayotgan insonlar bor va bu insonlarni Alloh subhanahu va taolo shuncha ko'p insonlarning ichidan o'zi mu'minlarga fosh qilib, ularni hiyla nayranglarini fosh qilib bermayaptimi? Robbul alamin mu'minlarni hech ham tashlab qo'ymagan. Bu kitobida Robbul alamin munofiqlarning holatini bizga bayon qildi. Biz haqiqiy mu'min bilan munofiqni ajratib, o'zimizni shu nifoq alomatlaridan ehtiyot qilishligimiz uchun. Yana Alloh subhanahu va taolo marhamat qilib aytayaptiki, "Wala in sa'altahum la yaqulanna innama kunna nakhuzu wa nal'ab." قل أبي الله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون
لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم إن نعف عن طائفة منكم نعذب طائفة بأنهم كانوا مجرمين. الله سبحانه وتعالى شو منافق لرنا يعني بيان قلب ايتيابتيكي اگر اندو اولردن مسخره قلب اترگن رسولنا مؤمن لرنا مسخره قلب اترگن انسان لردن سرسشكي ular albatta aytadiki innama kunna nakhuzu va nal'ab biz gapga sho'ng'ib hazillashib aytib qo'ydik deyshadi. Ayting ey Muhammad alayhisalom adillahi va ayatihi va rasulihi sizlarga Alloh va uning oyati va rasuli qoldimi endi masxara qiladigan kuntum tastahzi'un sizlar masxara qiladigan la ta'taziru endi uzr aytmanglar قد كفرتم بعد إيمانكم سيزلر إيمانينلردن سوين إند سيزلر كافر بولدينلر إن نعفو عن طائفة منكم إند سيزلردن بر طائفة نه شو مسألة ده عفو قلقن بولسك إند بعض طائفة نه نمقلمس مجرم بولغن شو منافق لغي ده بردوان بولغن لغي وچون بز اونا عذاب لغيمز يد منابو آياتنا سبب نزولنا Mufassirlar bayon qilib aytadiki, Tabuk jangida ketishayotganda munofiqlar bir to'dada o'tirib, Rasululloh va uni ashablarini qasd qilib aytdiki, bizni qorilarimizni dasturxonda boshida va dushmanga yo'liqqanda qo'rqoqroq va so'zda yolg'onchiroq insonni ko'rmadik deb turib masxara qilishdi. O'tirib olib, bir-biriga qarab kulishdi, bizni qorilarimizdan da ko'ra qo'rqoqroq inson yo'q. Bizni qorilarimizdan ko'ra dasturxonda nafsiga berilgan inson yo'q. Bizni qorilarimizdan ko'ra dushmanga yo'liqqan qo'rqoqroq kishilar yo'q deb turib masxara qilib kulishdi. Shundan keyin Alloh subhanahu va taolo bu ularning masxaralarini fosh qilib Alloh subhanahu va taologa mana bu oyatni nozil qilgandan keyin rivoyat qilinadi. Shu munofiqlar Rasululloh sallallohu alayhi va sallam o'zini ulovida ketayotgan paytda Rasulullohni oyoqlariga osilishib kunna nahuzu va nal'ab biz gapga sho'ng'ib o'ynab aytib olgan edik deb turib o'zlarini har doimdek o'zini rasulini ishontirishlik uchun holatini Allohga qasam ichib biz o'ynab gapga sho'ng'ib ketib gapirib biz ya rasululloh deb o'zlarini uzrlarini aytayotgan paytda Alloh subhanahu va taolo la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum sizlar uzr aytmanglar sizlar kofir bo'ldinglar deb turib Alloh subhanahu va taolo bayon qilyapti. Shuning uchun Alloh va rasulini masxara qiluvchi insonni biror bir uzr qabul qilinmaydi. Bilmasdan aytib qo'ydim, gapga sho'ng'ib aytib qo'ydim yoki hazillashib aytib qo'ydim, biror bir uzr qabul qilinmaydi birodarlar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni dinini masxara qilayotgan insonni faqatgina qatl qilishlik bilangina davolasa bo'ladi. Uning jazosi boshini tanasidan judo qilishlik xolos. Alloh subhanahu va taolo shuning uchun bu oyatlarni nozil qilyaptiki, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni masxara qilishlik kufr ekanligini bayon qilyapti. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni dinini, rasuli olib kelgan shariatni masxara qilishlik kufr ekanligini bayoni kelyapti. Hozirgi kunimizda ham o'zlarini musulmonman deb, o'zlarini Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni ummatiman deb turib, lekin Rasulullohni masxara qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni shariatini masxara qilishadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni sunnatlarini masxara qilishadi. Bular har qancha o'zlarini million marta iymonligiman desa ham, lekin bu masxara qiluvchi islom shariatida kofirdir. Uni moli, joni, obrosi musulmonlar uchun haloldir. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni masxara qiluvchiga uzr yo'q. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni masxara qiluvchiga uzr yo'q birodarlar. Hozirgi kunda kufr diyorlarida yashayotgan musulmonlarga aytamizki,
Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni masxara qiluvchi insonlarga Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni ummatiman deb da'vo qilayotgan insonlar o'zini javoblarini berib qo'yishlik kerak. Hozirgi kunda kofir diyorlarida har turli Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni masxara qilingan filmlar, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni olib kelgan shariatini masxara qilinadi. Ularga yarasha javoblarni mu'minlar berishligi kerak. Va har bir mu'minga Rasululloh sallallohu alayhi va sallam masxara qilingan o'rindan Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni shariati oliy bo'lib turgan o'ringa hijrat qilishligi shart. Alloh subhanahu va taolo ba'zi bir oyatlarda bayon qilganki, bu Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni masxara qilinib, Allohning dinini masxara qilinib turib bo'layotgan joydan turib ketishlikni, agar turib ketmasdan o'sha yerda eshitib o'tirishlik o'shalardan ekanligini bayon qilingan oyatlar bor. Shuning uchun kofirlarni diyorida rozi bo'lib yoki har xil nafsini ko'yiga kirib bahonalar bilan yurgan musulmonlarga aytamizki, u sizlar yurgan diyorlarda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ertayu kech masxara qilinadigan diyorlar. U yerni Rasulullohning shariati barpo qilinib, Rasulullohning hukmlari difo qilinadigan joylarga hijrat qilishlik vojib bo'ladi. Agar endi o'shlarning ichida qolib ketalishlik juda ham xatarli. Alloh subhanahu va taolo bu oyatlardan kelib keyin bayon qilyaptiki, al-munafiquna wal-munafiqat ba'duhum min ba'd يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف ويقبضون أيديهم نسوا الله فنسيهم إن المنافقين هم الفاسقون منافق بولغان إركيكلار ومنافق بولغان أيالار بعضهم من بعض بعضلار دندر ularni qalblaridagi yashirib qo'ygan kufrlari amallarida musulmon bo'lib ko'rinishlik jihatidan ular erkagi va ayol ba'zilari bilandir. Ular bir xildir. Ular kufrini yashiradi, iymonini zohir qiladi. Rasulini yomon ko'radi, Rasulini shariatini yomon ko'radi. Rasulini shariatini masxara qiladi, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga qarshi va unga ergashgan insonlarga qarshi chiqishlik jihatidan erkagi va ayol ular ba'zilari bilan bir xil. Ularning eng asosiy sifatlaridan ya'muruna bil munkar. Ular munkarga buyuradilar, ma'rufdan qaytaradilar. Xuddiki mu'minlar ma'rufga buyurib, munkardan qaytargani kabi, u munofiqlarda aksi bo'ladi. Munkarni juda ham go'zal qilib ko'rsatadi, lekin ma'rufni juda ham yomon ko'radi, o'zlari nafsi bilan ham boshqalarga ham yomon ko'rsatadi. Alloh subhanahu va taolo yo'lidagi jihodni, Alloh subhanahu va taoloning shariatiga amal qilishlikni, Allohning shariati bilan yashashlikni o'zlari yomon ko'radi va boshqalarga ham yomon qilib targ'ib qiladi ular. Lekin munkar bo'lgan kufrda yashashni, kofirlarning ichida qolishlikni, kofirlar bilan murosa qilishlikni juda ham yaxshi ko'rishadi o'zlari va odamlarga ham shuni targ'ib qilishadi. وَيَقْبِضُونَ أَيْدِيَهُمْ ular bir-birlari bilan qo'llarini ushab bir-birlarini himoya qilurlar. Ha, ularning sifatlari ba'zilaridan bo'lishligi bilan birga ular qo'llarini qo'llariga berib bir-biri bilan juda ham inoqligini Alloh subhanahu va taolo bayon qilyapti. Lekin ular Allohni esdan chiqardilar. Alloh ham ularni esdan chiqardi. Albatta munofiqlar ular fosiq bo'lgan kishilardir. Ular haq bilan botilni aralashtirib, qalblaridagi botilni yashirib, haqni zohir qilib, rasuliga azor berib, rasulini masxara qilganligi uchun ular kofir bo'lgan kishilardir deb Alloh subhanahu va taolo marhamat qilyapti. Va'adallohul munafiqina val munafiqat val kuffara naru jahannam xolidina fiha hiya hasbuhum va la'anahumulloh va lahum azabun muqim. Alloh subhanahu va taolo munofiq bo'lgan erkak va ayolga va kofirlarga abadiy bo'lgan jahannamni va'da qildi. Endi ularga u jahannam kifoya qiluvchidir va Alloh ularni la'natladi, ularga endi doimiy bo'lgan azob bordir deb Alloh subhanahu va taolo bayon qilyapti.
va bu munofiqlarning sifatlarini bayon qilib Robbul alamin aytayaptiki, "Kallazina min qablikum kanu ashadda minkum quwwatan va aksara amwalan va awlada fastamta'u bi khilaqikum fastamta'tum bi khilaqikum kama istamta'a allazina min qablikum bi khilaqihim wa khuztum kallazi khadu ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah wa ulaika humul khasirun." Endi bu munofiqlarga aytayaptiki, o'zingizdan avvalgi xuddi avvalgi o'tgan kofir tog'utlarga o'xshaysiz. Ular sizlardan ko'ra, ya'ni munofiq kofirlardan ko'ra avvalgi tarixda o'tgan qavmlar molu dunyo va bolachaqa jihatidan ko'proq edi. Ular Alloh subhanahu va taolo tarafidan kelgan nasibalari bilan maza qildilar va o'zingizdan oldingilar nasibalari ila maza qilganidek, ya'ni ularga berilgan narsalarda bilan maza qilganidek sizlar ham endi o'zingizga berilgan nasibangiz bilan maza qildingiz. Ular sho'ng'igan narsaga sizlar ham sho'ng'idingiz. Endi ana o'sha, ya'ni sizlardan o'tgan kofir bo'lgan insonlar o'zlarini amallari bilan dunyo va oxiratda bu amallari habada bo'ldi. Ana endi o'shalar ular haqiqiy ziyon ko'rguvchilar deb Robbul alamin bu munofiqlarga avvalgi o'tgan qavmlar kofirlarni eslatib, ularni munofiqlar Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning davridagi munofiqlarni dan ko'ra molu farzandlar jihatdan, obro' jihatdan quvvatliroq ekanligiga qaramasdan Alloh subhanahu va taolo ularning amallarini habada qilib, ularga azob yo'llaganligini ularga eslatyapti. Yana Alloh subhanahu va taolo aytayaptiki, "Alam ya'tihim naba'a allazina min qablihim" ألم يأتيهم نبأ الذين من قبلهم قوم نوح وعاد وثمود وقوم إبراهيم وأصحاب مدين والمؤتفكات آتتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. Ularga, ya'ni munofiqu kofiru murtad bo'lgan kishilarga o'zlaridan avvalgi bo'lgan qavmlarni xabari kelmadimi? Nuhning qavmi, Robbul alamin Nuhni qavmiga suv bostirib ularni sarson qilib, yer bilan bitta qilib cho'ktirib yuborganlik xabari kelmadimi? Va Ad qavmini, mana bu Ad qavmini qattiq shamol kelib ularni halok qilgani xabari kelmadimi? Samud qavmini qattiq qichqiriq kelib ularni yakson qilgani xabari kelmadimi? Ibrohim alayhissalom o'zi qutulib qolib, qavmlarni qanday halok bo'lganini xabari kelmadimi? Madyan egalarini zilzila, qattiq zilzila kelganligi xabari kelmadimi, deyapti. Va mana bu qavmlarga yetgan narsa, jinoyatkor aholisini bosib qolgani, ya'ni mu'tafikat, ulug' qavmlarga kelgan azob, ularni Lut qavmiga kelgan yerni to'ntarilib tashlashlik xabari ularga kelmadimi, deyapti. Endi atathum rusuluhum bil bayinat, ularga ham u qavmlarga ham rasullari bayinat hujjatlar bilan kelgan edi. Rasullar ularga ham La ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh deb Allohga iymon keltiringlar, Rasuliga iymon keltiringlar, Alloh va Rasulining shariati bilan yashanglar degan hujjatlar bilan ularga ham rasullar kelgan edi. Fama kanallohu yuzlimuhum, lekin Alloh subhanahu va taolo ularga zulm qilmadi, lekin ular o'zlarini o'zlari nafslariga zulm qildilar deb Robbul alamin bu munofiq bo'lgan, kofir bo'lgan toifalarga avvalgi qavmlarni halok qilib tashlaganligini xabarini beryapti. Shoyat ular bu qavmlardan kelgan azobu qiyinchiliklarni ko'rib, ular ham tafakkur qilib, bizga ham shu qiyinchiliklar kelib qolmasidan oldin iymon keltirib qolaylik deb turib, munofiqlarni ham qalblari iymonga burilib qolishlik maqsadida ularga inzor, ularga ogohlantiruv qilyapti Robbul alamin. Shuning uchun bu munofiqlarni
Alloh subhanahu va taolo halok qilib tashlaydi. Chunki Alloh subhanahu va taolo tarixda ham barcha rasullarga iymon keltirmasdan rasullarga aziyat bergan toifalarni halok qilgani kabi. Alloh subhanahu va taolodan duo qilib so'raymizki, barcha qalbida burilishi bor, Alloh subhanahu va taoloning hidoyatiga yurmayotgan insonlarni o'zi Robbul alamin o'zi hidoyat qilsin. Agar ularga hidoyatni bitilmagan bo'lsa, Alloh subhanahu va taolo o'zi kifoya qilib, musulmonlarni ularni kirdikonlaridan forig' qilib, musulmonlarni aziz va ularni ustidan g'olib qilsin. Subhanakallohumma va bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant va astag'firuka va atubu ilayk.